Shu ikkala forma ko'rinishdan bir-biriga o'xshaydi, lekin juda ham katta farqi bor. Men sizlarga полный обзор ni qilib beraman, sizlar layk bosib turinglar. Bularni hammasini rasmga olib, Telegramga joylab qo'ygan, o'tib zakaz qilsanglar bo'ladi. Sarig'idan ham ko'proq sotilayotgan ikkinchi formasi Braziliyaning, ko'rasizlar, lyuks varianti keldi. Bu faqat ustini o'zida bo'ladi. Narxi 150 ming so'm. S dan 2 XL gacha razmeri bor. Mana bu narsalar rezinkali bo'ladi. Ba'zi bir sabablarga ko'ra logosini bekitib qo'ygan, hamma detallar joy-joyida. Bu 90 minglik varianti. Mana materialni ko'rishingiz mumkin. Bu ham sifatli, bemalol xarid qilsanglar bo'ladi komandalarga. Buni logolari unaqa ipli tikilgan bo'ladi. Buni sariq rangi ham kelgan, juda ham zo'r ekan. Hamma detallari joy-joyida. Manga yoqdi, bilasizlar, buni oldilari приталенный bo'ladi, zo'r turadi. O'sha знаменитый Ispaniya formasini yaqindan ko'rsatmasam bo'lmaydi. Gullarni ko'rasizlar, hamma detallari joy-joyida. Razmerlari S dan 2 XL gacha. Buni 90 minglik varianti 3 kunda qolmagan edi, yana повтор keldi. Shortiki bilan komplekt ko'rishingiz mumkin. Bu вышивка li bo'ladi. Bu rezinkali bo'ladi. Buni hamma detallari qo'yilgan. Endi bunda bitta narsa yetishmaydi, chunki narxiga 90 ming so'm. Bularni aytganimdek, rasmini olib, Telegram kanalga joylab qo'yganmiz. Mana Ispaniyaning asosiy formasini ham yaqindan ko'rishingiz mumkin. Lyuks varianti keldi. Logolar rezinka bo'ladi, hamma detallar joy-joyida. 90 minglik varianti ham bor. Manga yoqqan Fransiyaning необычный formasini qaranglar. Ularni olmasanglar, bitta layk bilan, kommentariya bilan qo'llab-quvvatlab turinglar. Logolar rezinkali bo'ladi, hamma detallari joyida. Buni ham 90 minglik varianti bor. Ko'rsatayotgan formalarimni hammasida 90 minglik, 150 minglik variantlari bor. Bu yerda Ispaniyaning lyuks formasi komplekt kelgan. Narxi 220 ming so'm. Mana shu formada kecha men o'ynadim, maza qilib o'ynaysizlar. Mana ko'rasizlarmi? Havo o'tkazadi, sintetika bo'lsa ham. Keyin kimga komandasiga lyuks variantdagi необычный lar kerak bo'lsa, Adidasdan qora rangi shortigi bilan komplekt, oq rangi keldi. Narxi 220 ming so'm, juda ham sifati a'lo darajada. Ispaniyaning вратарский formalari ham keldi, narxi 90 ming so'm. Yana yangiliklar bor, sizlar layk bilan qo'llab-quvvatlab tursanglar, keyingi videolarda ko'rsatamiz. Hammaga rahmat, Telegramga o'tish esdan chiqmasin. Hop.